Toshkent davlat yuridik universiteti tashabbusi bilan Qoraqalpog'iston, Samarqand, Namangan, Termiz davlat universitetlarining yuridik fakultetlari o'quv reja va fan dasturlari tahlili hamda adabiyotlar bilan ta'minlanganlik darajasi yuzasidan onlayn anjuma tashkil etildi. Zoom platformasi orqali videokonferensiya aloqa shaklida o'tkazilgan tadbirda adliya hamda oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirliklari mas'ul xodimlari Toshkent davlat yuridik universiteti, Qoraqalpog'iston, Samarqand, Namangan, Termiz davlat universitetlari rektorlari, yuridik fakultetlari dekanlari va professor o'qituvchilari ishtirok etdi. Anjumanda yuridik fakultetlarning o'quv reja va fan dasturlari hamda adabiyotlar bilan ta'minlanganlik holati tahlili hamda Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlangan oliy ta'lim muassasalarida ta'lim jarayoniga kredit modul tizimini joriy etish tartibi to'g'risidagi nizomning mazmun mohiyati haqida ma'lumotlar berildi. Bir yillik mobaynidagi uning faoliyatini sarhisob qilish natijasida biz kelgusida qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni belgilab oldik. Jumladan yuridik fakultetlarni o'quv reja, o'quv dasturlarini Toshkent davlat yuridik universitetining o'quv reja va dasturlari bilan bir xillashtirish, ya'ni muvofiqlashtirish, shuningdek ular o'rtasida o'ziga keladigan o'quv jarayonlarini tashkil etish, Toshkent davlat yuridik universitetining professor o'qituvchilarini fakultetdagi dars jarayonlariga jalb qilish masalasi, shuningdek maqsadli magistratura bosqichlarini tashkil qilish, shuningdek fakultetlar faoliyatini yanada rivojlantirish borasida ko'p kengashlarni kelishib oldik. Yakunda oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi hamda adliya vazirliklari o'rtasida yuridik fakultetlar faoliyatini yanada takomillashtirish va rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasini ishlab chiqishga kelishib olindi.